Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek konsertda muhim anjuman bo'lib o'tdi. Matbuot anjumanida O'zbek konsert davlat muassasasi direktori Odiljon Abduqahhorov jamoatchilik tomonidan keskin tanqidlarga uchrayotgan kulgu jamoalari haqida gapirdi. Bugungi kunda Bravo jamoasini ko'pchilik tanqid qilmoqda. Yana bir tarafini ham aytishim kerakki, bugungi kunda manaman degan estrada xonandasi xalq artistlari konsert beradigan bo'lsa, biletlarini tashkilotlarga iltimos qilib olib borishga majbur bo'ladi. Lekin Bravo million yoki dizayn jamoalari 10 kun konsert bersa ham 10 kun ham bo'sh joy qolmaydi. Biz ulardan yaxshi maqsadda foydalanishimiz ham mumkin. Ular ssenariydan chiqib ketgani uchun chora ko'riladi. Bular xudoga shukr ekstremizmni targ'ib qilmayapti yoki yomon illatlarni targ'ib qilmayapti. Bularga yoshlar ergashayotgan bo'lsa, ulardan sotsial masalalarimizni, muammolarimizni ko'tarib chiqishda foydalansak bo'ladi. Bravo jamoasining oxirgi konsert dasturida haqiqatdan ham oila davrasida ko'rib bo'lmaydigan darajada qo'pol hazillar bor. Ular bizga konsert dasturining ssenariysini topshirganlarida aynan konsertda qo'yilgan ba'zi hazillar yo'q edi. Biz hattoki ma'naviyat markazi bilan hamkorlikda kengash faoliyati ham yo'lga qo'yganmiz. Vakillarimiz tomonidan e'tiroz bildirilib, ssenariydan olib tashlashganda ham konsertning birinchi kunida ular aynan o'sha olib tashlash tayinlangan hazillardan foydalanishgan. O'sha vaqtda jamoa a'zolari O'zbek konsert xodimlari tomonidan chaqirilib, rasman ogohlantirildi. O'sha hazillar konsertning qolgan kunlarida ishlatilmagan bo'lsa ham, diskda aynan birinchi kundagi man qilingan hazillar chiqib ketdi. Bugungi kunda O'zbek konsert tomonidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. O'rganish qaysi ma'nodaki, komissiya tomonidan Bravo jamoasining konsert dasturida qaysi holatlarda ssenariy buzish holatlari aniqlangan? To'g'risini aytish kerak, ssenariy haqiqatan ham buzilgan. Navbatdagi kengash yig'ilishida Bravo jamoasining litsenziyasi faoliyatini tugatish yoki davom ettirish masalalarini ko'rmoqchimiz. Aniqrog'i, fevral oyining oxirida bo'lib o'tadigan kengash yig'ilishida kengash tomonidan asosan Bravo jamoasining litsenziya faoliyatini to'xtatish yoki davom ettirish masalasi ko'rib chiqiladi, deydi O'zbek konsert davlat muassasasi direktori Odiljon Abduqahhorov. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.